Koronavirus haqida yaxshi xabarlarni eshitishga tayyormisiz? Demak, biz bu virus nimaligini allaqachon bilib oldik. Kasallik borasidagi ilk xabarlardan atigi bir hafta o'tib, bu qanday virusligi ma'lum bo'ldi. Bu olimlar virusni kunlar ichida o'rgana olganini anglatar edi. Vaksinalar ham ishlab chiqilmoqda. Odamlar ustidan ilk vaksina sinovlari allaqachon boshlangan. 2021-yilga qadar ish beradigan vaksina yaratilmasligi mumkin. Ammo dunyo bo'ylab kamida 8 jamoa samarali vaksina yaratish ustida ish olib bormoqda. Eng yuqori omon qolish darajasi. Koronavirus yuqtirib olganlarning taxminan 70% tuzalgani xabar qilinadi. Bemorlarning 80% esa yengil yoki o'rtacha simptomlarni boshdan kechirishi aytiladi. Vaziyat yaxshilanishi alomatlari. Epidemiya boshlangan Xitoy 18 mart kuni uyda o'tirganlarning hech biri bu virusni yuqtirib olmaganini xabar qilgan. Kasallikning tarqalish darajasi Janubiy Koreyada ham pastlagani kuzatilgan. Virusni jilovlashning hali imkoni mavjud. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, tezkor choralar ko'rgan davlatlar kasallikning keng tarqalishini kechiktirishga muvaffaq bo'lganlar. Virusga qarshi kurashda siz ham yordam berishingiz mumkin. Qo'llarni toza tutish hozirda bizning virusga qarshi eng kuchli qurolimizdir. Shuningdek, ijtimoiy masofalanishga amal qilish ham muhim.